Siz yulduz bo'ldingiz zulmatli kunlar. Siz bilan yorishda qorong'u tunlar. Sizlarning qadringiz bilmadi olam. Bizlarni kechiring jadid bobolar. Siz qurbon bo'ldingiz erkinlik uchun. Zamon zo'rniki bo'lgan din uchun yangi O'zbekistonning qadringiz ulug'. Bizni kechiring jadid bobolar. Yoshlar o'rganmoqda bugun sizlarni. O'zbek uyg'onmoqda ochiq ko'zlarni. Bu kun ruhi baland o'g'il qizlarni sizlarga izdoshmiz jadid bobolar.